Chilonzor tumanida istiqomat qiluvchi 28 yoshli yigit o'tgan yilning dekabr oylarida unga Telegram orqali spam SMS kelganini aytadi. Yigitga Telegram orqali kuryerlikni taklif qilishgan va garov evaziga oldindan 100 AQSh dollari yuborishini aytishgan. 100 dollar berganimdan keyin menga adres berishdi. Qatdan olib ketishini rasm bilan, koordinata bilan qatdan olib ketishini to'g'risida. Undan Chilonzor tumanidan olib ketdim. 1 gram edi. Grechkada yozilgan edi. Qora izolentaga o'ralgan paketchik ichida maluchni rang hukmsimon modda bor edi. Uni man 10-taga bo'lib etilgan manzilda shu yunusobodga tarqatishim kerak edi. Ko'za kunda emas, kunida sinadi deganlaridek narko kuryerlik bilan shug'ullanib yurgan yigit Yunusobod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan daliliy ashyolar bilan qo'lga olindi. Uning yonidan 5 dona, har biri alohida qilib o'ralgan o'ramlar topilgan. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ekspert kriminalistika markazining xulosasiga ko'ra, o'ramlar ichidagi noma'lum modda geroin ekanligi aniqlangan. Ushbu holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 273-chi moddasi 5-chi qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, Shohruq ismli shaxsga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Oilada yolg'iz o'g'il bo'lgan yigitning ishlamasdan oson pul topish ilinjidagi harakatlari uni jinoyat yo'liga boshladi. Endilikda uning yosh umri panjara ortida o'tadigan bo'ldi. Hurmatli fuqarolar, agarda siz ushbu shaxsning yoqmatlik vositalarini yashirayotganligi holatiga guvoh bo'lgan bo'lsangiz yoki bo'lmasa, uning boshqa jinoyatlarga aloqadorligi bo'yicha biron bir ma'lumotga ega bo'lsangiz, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga xabar berishingizni so'raymiz.